Assalomu alaykum. Va alaykum Bola, assalom. yaxshimisiz? Rahmat. Yaxshi kelyapsizmi? Rahmat. O'zing yaxshimisan? Rahmat. Keyingi paytlarda ko'rinmay qolding. Har jumada go'sht tarqatib ehson qilarding. Nima gap, tinchlikmi o'zi? Rahmatli mebelchi Kamol tiriklik paytida pul olib kelib berib, miskinlarga go'sht tarqatgin dedi. Rahmatli vafotidan keyin go'shtga ham pul beradigan odam yo'q. Mana mahallamizdagi qassob ko'ryapsanmi, har juma bolalaridan ajratib bo'lsa ham olib chiqib ehson qiladi. Uyda kasal bo'lib yotibsan, birorta inson borib ko'rdimi sani? Na mahallaga aralashmasang, na to'y hashamga chiqmasang. Ey, kim ham sani borib ko'rardi? Jaraq jaraq pul topasan, to'g'rimi? Birorta insonga ehson qildingmi? Yo'q, qilmading. Sanga gapirgandan ko'ra Necha kilo go'sht qilib bering? Ha? Labe. Go'sht qaysi joydan, necha kilo qilib bering? Ha, voy, keyin chiqib olib ketarman. Mayli, bolam.